Assalomu alaykum do'stlar, Baxtiroz kanalining obunachilari. Mana bugun 2024-yil 12-may sanasi bilan qarshi ko'ramiz. Hozirda mayda va katta cho'ntaklardan video sotib ko'ramiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng tarafdagi podcast bosib o'rochdan bosib qo'ying. Agar videomizni yoqsa like bosing. Unda biz videomizni boshladik. Nima qilay? Nech bilan ekanmi savolinglar? 3ta. O'zlar bilan. Qisirmi ular? Bozor qancha qiladi bozor? Ayting meni bozor. 2300dan so'raydi. 2300dan? To'xlaymi deydi, o'shani to'xlaymi bu? 2900. 2900mi? Bular qancha ekan savollar? Ona balam bular. Qanchadan ekan? Ona balam 2.5 bilan. Onasi mana bitta balasida ular, to'g'rimi? 2.5 dan? Bozor qancha qiladi bozor? 2 bilan so'rayapti. 2 bilan ko'tarasi yopdimi? 3 bilan. Mana qo'ylar arzu bo'pti 2.5 milliondan ona balam. Ballar ham onasi deb qo'ygan. Ballar nima? Irg'ochcha qo'chqor aralashmi? Bular qancha ekan savol ular? Qanchadan ekanda? 2.5dan. Bular balasi yo'q-a? O'zi? Bozor qancha qil bozor? Bozor. Qancha so'rayapti bozor? Bozor ham so'ragan yo'q ekan. Endi keldilar. Bu qancha ekan ona bola qo'ylar? 32'dan, 3'dan, 2'dan. Mağam, kaysın balası? Mağam, balası. Bozor kaç çıkardı bozor? Bozor. Bozor kaç çıkardı bozor? 28. 28'dan. Bola yakışık bu. Bozor kadar yakışık var. 23 bize bayağı ölçek var. Bozor ayı. Bozor ayı. Ha, Ozod, zo'rmisan? Qandaysan? Bular nechi pullardan ekanda? 9.5 bilan. 2.5dan deyapmiz. Shishak qo'y birinchi. Shishak qo'y. 2.5dan? Bozor qancha qiladi? Ularni 2.50dan so'rayapti joyga. 2.50dan? Bular adin sotiladi-a bular? Adin sotiladi. 2.50dan bermadinglar ko'tarasiga. O'sha bag'iga beringman 20 Ayt, nomerdan qo'yib ketadi. Nomer. 99. 99 bilan. 578. 578. 0299. 0299. Xohlaganicha top beramiz. Dastavkalar ichida. Ballar ham tushib ketadi. Bular qanchadandi? 10 bola olsa ham. 10 bola qancha? Deyapman, qo'zim o'zi. 22800dan ha? Qo'chqora bular? Qo'chqora. 50 qo'shmani 50 o'tadi faqat. 32.5 rozimisiz? Bular qancha ekan 10 bola qo'ylar? 3 ta. Ballar nima bilan? Irg'ochimi? Bozor qancha qilar aka bozor? 26. 2600dan bermadingiz. Bular kimdan ekanda? Bular kimdan ekan deyas? 2.5dan deyasizmi? Bular ham sizdan. 2.5dan. O'zi chopol edikmi? Akasizdanmi bular? 5.000 bularni. 2.5dan. Bozor qancha chiqadi bozor? 21'dan. 21'da ko'tarasiz-a? Ha.
38'li? 312. 312. 82 20. 82 20. Hangi doda qanday bo'ldi? Qancha deyapsizlar bular? 2 milliondan keldi. 2 milliondan? Bozor qancha qildi? Bozor qanchada ko'tardi? 16, 17, 18. Bular sotiladigan, olingan ekan bular. Sotiladi. Bular sotiladi, ha? Sotiladi. Mana bilan bular? Yo'q, yo'q. Yadilni. Qancha savollar? Qo'ylar 17 ming savdo bo'ladi. 17 da aytilishi qanchada? Aytilishi 22 da. 17 dan bermadi, siz ko'tarasiz. 18 dan bitadimi? Ko'tarasiz. Ayting nomerda. Ey, qo'y. Qayerda? 88lik. 88lik? 86. 86. 66 61. 66. 61. 61. Qayerda qo'ylardi bular? Uzoq. Uzoqmi? Ey, ey, qo'y. Bular qancha ekanda ona bola qo'ylar? Qancha ekanda? Ona bola 3 million 600. Balachasi qo'chqorcha? Bozor qancha ekanda o'zi? Bozor 30. Bir qo'yim bor. 3 million 100. Bu qancha ekan bular? Bularchi bular? 2 dan ekan. Ha? 2 milliondan, ha? Qancha? Qancha chiqdi? Bozor qancha chiqdi bozor? Qancha so'ra? 17 yarimdan? 5 million bir joyga. Kimdan ekan bu savollar? Sizdanmi bular? Bizdanman aka. Qanchadan ekanda? 22 dan. Yo'q, vaqtim bor, qaragan. 2 million 200 dan. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor endi baylayapti, endi savollar. Ko'rasizmi? Qaysi? 2 million Bular qancha ekan bu savollar? Savolmilar? Ha? Qanchadan keldi? 2 1/2. 2 1/2 shuni savdosi bo'libdimi? Hammasi bir joy savdo bo'libdi. Qanchadan qilasiz? Ko'tarasiz? 19 dan. 1 million 900 dan. Necha shart hozir? 1.9 dan 5 ga ko'taradi. Aka nechi bilan gapi ona bola? Yana bolam ichi. A dinni. Qancha deb so'raladi o'zini? 3.5. Bozor qancha qildi bozor? Nechi bilan gapi ona bola? Savol. 2.5. Balasi nima deydi? Irg'ochimi? 8. Dobrý den,